Ushbu tashrifni xalqlarimiz o'rtasida ko'p asrlik yaxshi qo'shnichilik, abadiy do'stlik, davlatlarimizning strategik sheriklik va ittifoqchilik aloqalarini yanada rivojlantirish yo'lidagi ulkan qadam sifatida baholaymiz. O'zbekistonga xush kelibsiz. Prezident Shavkat Miromonovichga O'zbekiston Respublikasiga mamlakatdagi safarmen keluviga chaqirgani uchun alg'is aytaman. Qazaq ben Özbek bağırılas xalqlar, tatu köşler. Bizdin sal dastırımız, mədniyetimiz, tilimiz ben dinimiz ortaq, tarihimiz tamırlas. Qozog'iston Respublikasi prezidenti va aziz mehmonlarimizni O'zbekiston zaminida chin dildan qutlayman. Yana bir bor O'zbekistonga xush kelibsiz, aziz do'stlar.